Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan biz navbatdagi mashg'ulotni boshlaymiz. Ya'ni Xemistizm platformasida demak talaba topshiriqlarini yuklash bo'yicha sizga dars o'tmoqchiman. Hop, buning uchun biz brauzer dasturini ochib olamiz. Bunda demak bu yoqda o'zimizga talaba profiliga kirish uchun demak student shidp.uz platformasiga kirishni boshlaymiz. Bunda talaba ID raqamini so'raladi. Demak, mana bu yerda hozir biz talaba ID raqamini kiritishni boshlaymiz. Mana ID raqamini kiritdik. Demak, unda parollarni kiritadi, to'g'ri kiritiladi yoki OneID orqali kirish mumkin. Ya'ni mana OneID orqali ham kirish mumkin bo'ladi, agar talaba parol, login yoki login parolni unutgan bo'lsa. Demak, kirish tugmasini bosdik. Demak, mana login parolni kiritdik va kirish tugmasini bosdik. Hop, demak, login parol bilan kirib olganimizdan keyin hozir ayni vaqtda men talaba profili sifatida sizga topshiriqni ko'rsatmoqchiman. Bu yerda mana talabamiz hozir BT sirtqi 201 guruh talabasi. Demak, bu hozir 3-semestr va bizda topshiriqlar fan resurslari degan qismida bo'ladi. Fan resurslari qismiga o'tamiz. Mana fan resurslari degan qismiga o'tib oldik. Avvalambor brauzer orqali kirsangiz bu bajarishlarida tushunish osonroq bo'ladi. Demak, ketma-ketlik bo'yicha mana fanlarni ko'rinib turibdi. Ayni vaqtda, demak, hozir bitta misol tariqasida axborot texnologik kasbiy faoliyatda qo'llash fani bo'yicha demak topshiriqlar soni mana bitta ko'rsatilgan. Va navbati bilan topshiriqlar o'qituvchilar yaratib boradi vaqti bilan va uni topshiriqlarni tekshirib turishi kerak talabalar. Topshiriqlar bo'limiga kiramiz. Bunda mana amaliy so'zi turibdi, mana amaliy va mana yerda plus tugmachasini bosish orqali biz topshiriqlarni ko'ramiz. Demak, mana amaliy topshiriq berilgan. Demak, topshiriq beruvchi Qodirov A, demak, berildi, ya'ni talabaga topshiriq berildi. Demak, keyingisi fan nomi. Bu yerda 3-amaliy mashg'ulot topshiriqni bo'yicha demak mavzu qo'yilgan mana. Nima ish bajarilishi quyida tushuntirib o'tilgan. Demak, Word dasturida fayl yarating, unda jadval kiritib, unga ma'lumotlarni joylang, saqlang, berilgan topshiriqni bajarish, uni tizimga yuklang deyilgan. Demak, yuborish tugmasini bosamiz. Bunda bizda ayni vaqtda mana shu qismda, mana bu qismda faylni yuklashimiz kerak bo'ladi va unga sharh, izoh yozishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz VPS Office dan foydalanamiz. Ya'ni VPS Office dasturiga kiramiz. Hop, VPS Office dasturini ochib olamiz. Ayni vaqtda agar internet yo'q bo'ladigan bo'lsa, VPS Office'da bilasizki, tekin joyda ishlatayotganimiz uchun reklamalar chiqib turishi mumkin. Hop, VPSda oldingi bajarilgan ishlar ro'yxati qolingan bo'lsa, uni chiqarib tashlaymiz. Demak, ayni vaqtda biz mana ishni bajarishimiz uchun mana недавний yoki mana shu bo'limni tanlab, mana bundan Sazdat yoki inglizchasida create bo'limi turgan bo'ladi. Demak, mana shu bo'limni tanlash orqali kiramiz. Sazdat. Demak, bizda dasturlar mavjud. Demak, Wordni bajarishimiz uchun doc qismida kiramiz. Excelda ish bajaradigan bo'lsa XLS da, jadvallar bilan ishlash XLS da, taqdimotlar qiladigan bo'lsa PPT dasturida ishlaymiz. Bu bo'yicha YouTube'da avvalgi videoroliklarimda ham mavjud. Endi biz doc qismini tanladik va plus tugmachasini bosib, demak, topshiriqqa ko'ra ma'lumot kiritishni boshlaymiz. Hop, 3-amaliy mashg'ulot. Amaliy mashg'ulot. Hop, demak, mana talaba topshiriqni bajardi deylik. Topshiriqning mavzusini va topshiriq bajaruvchi Ergash va Sharofat deb yozdi. Demak, bu jarayonda endi biz talaba bajarayotgan ishni saqlaymiz, ya'ni xotiraga olamiz. Buning uchun bizda mana bu saqlash degan tugmachasini bosamiz. Yoki bosh menyudan, mana bu bosh menyudan сохранить как
yoki save as degan bo'limni tanlashimiz ham mumkin. Mana fayl menyusining ichidan bu yerda mana сохранить bor yoki сохранить как bor. Ayni vaqtda hozir ikkalasi ham bir xil vazifani bajaradi. Agar kimda bulutda saqlab qo'yilgan bo'lsa, mana bu joyning o'rniga bulutchani rasmi chiqib, bulutchada ichida ko'rsatkich belgisi paydo bo'ladi. Demak, bu bulutda saqlab qo'ygan bo'ladi. Agar kim bulutda saqlab qo'yadigan bo'lsa, demak, xuddi shuningdek fayl menyusining ichidan, ya'ni bosh menyu bo'limdan fayl menyusining ichidan сохранить как tugmasini bosish orqali yoki save as tugmasi bilan almashadi. Bu inglizchasi. Demak, сохранить как tugmasini bosish orqali ham saqlash oynasi ochiladi. Endi mana shu joyda demak talaba saqlash kerak bo'lgan joy eng tushunarli, mana shu e'tibor qiladigan joyimiz mana shu. Mana VPS Cloud yozib qo'yibdi. Demak, VPS bulutda saqlab qo'yish. Mana shu tugmani ustiga, yozuvning ustiga mana yoki ko'rsatish ustiga bosamiz. Bu yerda bir qancha bo'limlar bor. Bizga mana bu расположение yoki inglizcha location degan bo'lim tanlaymiz. Buning ichidan mana hammada mavjud bo'lgan My Document papkasi bor. Agar kimda My Document papka ko'rinmaydigan bo'lsa, telefon xotirasiga kirib, buning ichidan mana bu yerda Documents degan papka bor. Bu hammada mavjud bu papka. Mana shu Documents degan bo'limga kiramiz. Endi bu yerdan boshqa bo'limlar bilan, boshqa ma'lumotlar bilan almashib ketmaslik uchun hammamiz o'zimizga tegishli bo'lgan papkani yarata olamiz. Ya'ni fanga oid bo'lgan papkani mana shu bo'lim orqali yaratamiz. Mana shu papkani ustidagi plus belgichasini bosish orqali mana новый papka yaratiladi. Ya'ni inglizchasida new folder tugmasi bilan almashadi. Demak, bu yerda biz faylni papkaga dasturning nomi yoki fanni nomini qo'yamiz. Demak, fanimizni qisqartirib axborot texnologiyalarini kasbiy faoliyatda qo'llash. Demak, bizda misol uchun amaliy mashg'ulot bo'ladigan bo'lsa, amaliy deb qo'ydik. Demak, OK tugmasini bosdik. E'tibor beramiz, saqlashda mana shu oxirgi so'z, harf mana bu kursorga tegib turishi kerak. Mana shu joyiga e'tibor qilamiz. O'chib yonuvchi kursor oxirgi harfga tegib turishi shart. Aks holda biz papka yarata olmaymiz yoki faylda ham shu narsa joriy etiladi. Demak, OK tugmasini bosdik. Mana o'sha papkamiz yaratildi. Mana papkamiz yaratildi. Papkaning ichiga kirib olamiz. Ustiga bir marta bossak, papkamiz ochildi. Endi fayl nomi mana bu yerda ko'rsatilgan. Mana fayl nomi pastda ko'rsatilgan. Bu esa uni kengaytmasi. Demak, fayl nomiga 3-amaliy mashg'ulot bo'lgani uchun xo'p, mashg'ulot so'zini yozsak ham mayli. Agar boshqa bir qo'shimcha ma'lumotlar kiritmoqchi bo'lsangiz ham shart yozib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, qisqaroq qilib 3-amaliy mashg'ulot so'zini yozdik. E'tibor beramiz, yana T ga kursor tegib turibdi. Demak, buni saqlanch tugmasini bosamiz. Mana endi saqlandi, ma'lumotimiz saqlandi va endi bu VPS dan yopamiz, chiqib ketamiz. VPS dan butunlay chiqib ketamiz. Endi biz mening fayllarim yoki fayllarim degan yoki files degan papkani qidiramiz. Ya'ni mobil telefoningiz ichidan qidiring, my fayli mana yoki files yoki mening fayllarim nomi bilan almashib turgan papkani qidiring. Mana shu papkani ochganimizda bu yerda bir qancha ma'lumotlar ko'rsatib turadi. Demak, biz o'sha My Document papkasini qidirishimiz uchun mana ichki xotira qismiga kiramiz. Mana внутренний хранилище yoki ichki xotira. Ayni vaqtda telefoningiz xotirasi qismiga kirdik. Va bunda mana o'sha Documents degan papkani topamiz. Bu papka hammada bor. Mana Documentsga kirdik va o'zimizda hozirgina yaratgan mana axborot texnologiyasi kasbiy faoliyatda qo'llashdan amaliy degan papkani ochamiz va bunda o'sha 3-amaliy mashg'ulot faylimiz turganini ko'rib turibmiz. Endi Hemsga qaytamiz. Hemsga mana shu faylni chaqirishni boshlaymiz. Demak, fayl nomi qo'shishda mana bu yerga plus tugmachasi ko'rsatilgan. Plus tugmachasini bosdik. Ayni vaqtda mana 3-amaliy mashg'ulot yoki 1-laboratoriya ish degan so'zlar ko'rinib turibdi. Bu bizda oxirgi ishlatilgan fayllar. Bu oxirgi ishlatilgan fayllar hisoblanadi. Demak, biz o'sha ma'lumotimizni ko'rishimiz uchun tepadagi my file degan qismiga bosdik va bundan bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Последний oxirgi ishlatilgan mana bo'limlar yoki oxiri внутренний хранилищеdan kirib, demak, mana Documents papkasining ichidan kirib, mana shu yerdan ko'rishimiz mumkin. Yoki mana axborot texnologiyasi kasbiy faoliyatda qo'llash papkamizning nomini ham ko'rsatib turibdi.
mana shuni tanlab, 3-amaliy mashg'ulotni faylni tanlaymiz va Gatovo tugmasini bosdik. Mana o'rtoqlar, demak mana faylimiz yuklanganligini ko'rib turibmiz. Yana qo'shimcha fayl yuklashga men 4 tagacha ruxsat berganman topshiriqlar qismidan. Demak, mana bu yerda endi biz faqat izoh yozamiz. Demak, amaliy ish yuklandi misol uchun. Yoki amaliy mashg'ulot bo'yicha qanaqadir fayllarda yuklanganlik, bajarilganlik izohini yozib qo'ydik va demak buni yuborish tugmasini bosamiz. Demak, mana biz hozir boya darsimizni boshida ko'rgandik, topshiriq yuklanganda endi mana topshirdi bo'lib qoldi, o'zgarib qoldi. Ya'ni e'tibor beramiz, ayni vaqtda talaba hozir yana 2 fayl yuklashi mumkin. Demak, ayni vaqtda bu topshiriqni bajarish muddati, demak 23-yanvar soat 18:00 gacha berilgan edi. Muddatdan oldin topshirdi talaba. Endi ayni vaqtda men o'qituvchi profili sifatida bu talabani topshirganini tekshirib ko'ramiz. Demak, men o'zimni OneID orqali kiraman. Men o'zim OneID orqali kirdim. Demak, men bunda fanlar bazasidan fan topshiriqlarini ochib ko'raman. Demak, semestri 3-semestr. Xo'p, BT 201-guruh. Xo'p, demak, ayni vaqtda mana shu hozir menga jami demak 17 ta talaba qolgan. Demak, 10 ta talaba topshiriqni bajargan. Ya'ni buni quyidagi ro'yxatni bosish orqali ko'rishim mumkin. Bu topshiriq yaratgan varianti, mana berilgan vaqti sanasi, maksimal ball 2 ball va urinishlar sonini mana 4 martagacha urinishni qo'yganmiz. Hozir talabani yana 2 ta urinishi bor. Agar mabodo talaba adashib boshqa faylni yuklab qo'ygan bo'lsa, hozir ayni vaqtda yana xatosini to'g'rilagan holatda yuklashi imkoni bor toki muddat tugaguncha. Agar muddat tugaydigan bo'lsa, muddat tugagandan keyin Xemis hech qanaqa faylni o'ziga qabul qilmaydi. Demak, buni talabalarning topshirganlik holatini mana ko'ramiz. Mana. Demak, bu yerda hozir topshirgan talabani mana ro'yxatdan topshirdi ro'yxat bilan ko'rsatyapti. Hali topshirmagan talabani bermadi deb ko'rsatyapti. Ya'ni berildi. Topshiriqqa talabaga berilgan, lekin talaba topshirmadi hisobida ko'rsatib turibdi. Demak, hozir ayni vaqtda bizga demak mana shu Ergashev va Sharofat talabamiz topshiriqni bajarganlik holati bilan ko'rsatib turibdi. Mana. Demak, buni men topshiriqni ustiga bosib, talabani amaliy ishini yuklab olib, demak, mana bu yerda men baho qo'yib, sharhni yozib, demak, buni saqlasam, demak, buni baholanadi va talabaga faol holatda mana bu qismidan yuklab qo'yishim mumkin bo'ladi. Talabaga bahoim ko'rinadi. Qo'yilgan baho hammaga ko'rinadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar. Ushbu video sizlar uchun manfaatli bo'ldi deb o'ylayman.